Ancelikler çakalakını hem süzleşedi öncemcesiye. Manda işirin yüksakli gülen sözleşedi öncemcesiye. Atemir az encirli bağlar, aklen gene yitendir uçaklar. Atemir az encirli bağlar, aklen gene yitendir uçaklar. Şehri hali tatlı çaklar, yürüşedi öncemcesiye. Anjonda o'zgarishlar tez bo'lyapti. Zamonaviylashyapti. Aytaylik, mana yangi bozorda atroflari to'la buzilib, to'la yangi qurilyapti. Eski shahar tomonida ham bozorlarda atroflari buzilib, rekonstruksiya qilinyapti. Komil Yashin degan ko'chamiz bor edi. Hozir O'zbekiston ko'chasi bo'lib nomi o'zgargan. Shu O'zbekiston ko'chasi ham to'la buzilib, ana shu bir qavatli xususiy uylar hammasi buzilib, hozir o'rniga uch qavatdan yuqori xususiy uylar qurilyapti. Qurilib tugatildi bu. Ko'chalaring aylansam, tushar yoshligim esimga. Sening jamolingni ko'rsam, qo'shiq aytgim kelar senga. Cho'milib anhorlaringda chinorlarni ko'p kesilib ketdi. Shahar avvalgidek salqin emas, avvalgidek juda issiq. Endi bu yil o'zini tutib keldi yoz. Hozir ham hali pasaygani yo'q harorat. Juda issiq va dam bo'lyapti. Avval balki mana shu chinorlarni soyasida bilmasdik bunchalik issiqni. Lekin ekologik tomonlardan shu chinorlarni kesilib ketgani menimcha hozir ta'sir bo'lyapti. Bozorlarda qovun torg'izlar juda ham sifatsiz qovun torg'izlar. Masalan, mana shu yili men birorta bir shirin torg'iz yeganim yo'q. Chunki hammasi dori, hammasi nitratlar. Namangan olmasi amor bor duri ko'nglimni band etsam osha dildori men yorimni sog'insam yo'lga qarayman sochlarimni avaylab qarayman qoshimga osmalar qo'ysam kelar mo'yi cho'zimga turmalar Namangan shahari yo'llar kengaytirilib yaxshilanyapti. Bütün haligi tesak duvarlar yo'qotilib yevropalashdi. Marg'ulon ko'cha, Norin ko'chasi mana yangi binolarni nihoyatda ikkitajli qilishi, proyektlar undan keyin arxitektura rang-barang bo'lyapti. Bir xilda emas, hali to'r burchak g'imillatib ketavermagan. Qo'nqa qilib hali gugut qutisiday qilib. Arxitektura tomonidan nihoyatda yaxshi binolar vujudga keldi. Ko'chalar kengayib, ko'chalar o'ziga xos. Может, вовсе не ко мне ты приходишь в сад. Отведать яблочко, сладкий виноград. Пусть мои брови на виду, подведу глаза дурной. Первая не подойду. Namangan shahari birinchidan o'ta betartib xaos holatdagi shahar. Ikkinchidan nihoyatda iplos, biron yerda bir qog'oz-qog'oz uni tashaydirgan haligi urunlar ham yo'q.
Bir, ikinciden bütün çınarlarda, garahlarda kesip taşıyan için yüce köp yerler haline şöyle bir yaban gibi olup ortada sargayıp, kuyup yatıttı. Kuyaş nuru da. Radyasyon kattı. Bil qova soy oldi arıq yaşnadır işdan Qarğana gözəlsən Qarğana gözəlsən Bil qova soy oldi arıq yaşnadır işdan Qarğana gözəlsən Qarğana gözəlsən Qabat qova soq başlığı zar yəngi yazabam Qarğana gözəlsən Qarğana gözəlsən Qırvat qova soq başlığı zar yəngi yazabam Harvana güzelsin, harvana güzelsin. Bizi Farvona şehrimizden abad bulup bar yaptı. Sermayesi bar bulgen hamşaharlarımızı kılgen hareketleri tüfeyli çıraylı körkem savda inşaatları, iki kavatli, üç kavatli üyler payda bul yaptı. Şaharda kalk merkezdeki çikine üylerde ornige keng bağırağlar, avtomaşinler toxtaş joyları ve başkalar hasıl bul yaptı. Aynısı Farg'ona shahrini qoq markazida katta-katta xiyobonlar, odamlar sayr tomosha qiladigan joylar bo'layotganligi bu albatta yaxshi. Ko'chalarimizda shu obod bo'lib, yo'llarda obod bo'lib borayotganligi, ularda hammasi yaxshi. Sevgi ish bo'lmasa, afsona qayda? Layla qayda? Majnun, devona qayda? Sevgi ish bo'lmasa, afsona qayda? Layla qayda? Sovetlar zamonida Farg'ona shahrini gerbida chinor daraxtini bargak bo'lardi. Farg'ona vodiysidagi barcha shahar va qishloqlarga nisbatan havoning harorati 7 daraja past yurardi. O'zbekiston sharoitida birinchi marta rekord bo'ldi. O'sha 45 daraja issiq soyada harorat bo'lgan paytda ham Farg'onada ham 42 darajaga chiqdi-da. Nima uchun? Chunki Farg'ona yangi qurilayotgan shahar va qishloqlarga o'xshab qolganda chinorlarni men aytishim mumkin 3 tani 2 qismi kesilib ketdi-da endi. Kesilmaganlarni ham yonlaridagi shoxlari, butoqlari hammasi kesilib, go'yoki palma daraxtiga o'xshab uzun bo'lib qoldi. Bahar yoz bo'ldi naz umidim kuzdan 100 ming savol bitta javob yo'q sizdan Bahar yoz bo'ldi naz umidim kuzdan 100 ming savol bitta javob yo'q sizdan Ko'nglimga joy bering yuragingizdan Men sizni sog'indim Farg'ona qaydan